arabayla gel, jönetip koyamız. Var ya, nege muhammırlık kılasam, hıddı okuyduğandık, kodin korku. Muhammırlık mı yapman? Şuna kama, miyasayın egen, o zine aktanlı da korsat işin kaldı. Demek aktanlı imazsan da bakışmışsan? Otur. Yok tabi, hadi ben aktanlı imazmam mı? Nege vaktanım aitmadın, o sinin yaşırsa ya. Otur oğlu. Ya kudayım, ben de hamması özgürdü. Siz işe katlaşmayın ben, kulübdaki balılar mı deydi? Ben okmazmam mı? O zaman siz odumaya kudayım. Siz odum. Singilce doğru etsen. Kudayım, nenge sakın. Neden bilediler mi? Koy yağıdan çaplap koyun. Hay, onların karıp gülme gelle. Nema senlerin erolar mıdır şu yaşta? Oy can, doktor bolan oyağı ilk sabrazni bo'lganiga masaj olmasanglar bo'lmaydi degan. Bor keling, yurdimi? Voy, hay kelin, masajli yurib mashinda qildingiz odamni. To'rtta bola tug'ib masajsiz katta qilman ha? Yo'q, Hoshimjonning etveti qishiq ekanmi? Ana, qo'y yog'idan chaplab-chaplab qo'ying, yaxshi bo'lib qoladi. Xo'p. Voy, xudoyim. Nima bo'ldi, oyjon? Ha, ne oldu oye? Ne oldu? Dert oldu, bala oldu. Ha, görmeyemezsen mi? Belim uşak kaldı. Maske ne için etken mi oye? Doktorga borayım, masaj olayım, hıca mı olayım degen mi? Ha, etmeyi ol. Hatının etsen, opçuna alıp doktorga barasan ha? Onu yeri bir batı korsatmıyorsan. Ma oğulmaz, hatun kolu tıkkanman. Oy, belim. Qozo boraman sizga. Mayaqara komosh, ana etgan klinikaga qatdaydi. Saximet degan klinika, Sergelida. Yuring boramiz hojon. O'zim yuraman, sizga invalidmanmi? Shu yo'mi maqtagan joyingiz? Ha, shu hojon. Yuring kiramiz. Qo'yog'idan chaplab qoling qizim. Ay, master, tuzumsan? Master, 15 yilga yoshardim o'rta. Hozir ana giyohli bochkasiga tushdim. Endi massaj olaman. Keyin hijom olaman. Ay, balansar, sekinroq uch qo'ling qatdi. O'zingizga mo'tlashib qolgan qarib. Voy, o'rta bo'tda detski massaji bor ekan, gidrovannasi bor ekan, keyin mo'juzulikdan ham bor ekan. Voy, o'rtog'imizni qazilashib zuluk deymiz qizim, hayron bo'lmang. Voy, kelinim Saximetga boringlar oyjon, salomatsiz qilman qara. Bog'liroq kelsam bo'lmasmidi? Sen ham kelib massajdan olgin. Chalpey qovarishar ekan. Bo'pti, navaralaringni ham olib kel. Gaplashamiz, tinch bo'l. Oyjon. Ha? Shu bo'xonada bolani ham massaj qildirib yuboring. Mayli, qildiring. Ay, kelib, qo'y yog'idan chaplab buqalasin. Rostdan ham sasirmidim. Yangi yil oldi spiska qilamiz. Ro'zg'orda nima tugagan? Eting kelin. Bir qop kartoshka, bir qop un, piyoz. Parashok tugab qolgan oyjon. Sredstva ham olish o'zi kerak. Yaqinda olib berdimi? Nima balo sredstvani ichyapsizmi? Donalab olib beryapsiz deb oyjon shuning uchun tez tugab qolyapti. Perlux Deluxe'dan zakaz qilaylik. Uyga keladi. Mazza qilib ishlatamiz, ham sifatli, ham arzon. Ha, bozorda sotadimi Perlux Deluxe'dan? Voy, Instagram'dan zakaz qilaman, oyjon. Ha, mayli, zakaz qiling. Wow. Voy, bu past qaynanamga qattan quyosh chiqdi, bilmayman. Lekin umrimda birinchi marta oyjonni yomon ham yaxshi ko'rib ketyapman. Hay, kelin. Perlux Deluxe bilan hammamimiz yaltillab ketdi, oyjon. Kelinimiz ko'rsa uchga urilib qoptimi? Voqliroq Perlux Deluxe'dan olsam bo'lar ekan. Tavba qildim. Yazımızı karıyor hocam. Sizi yüzüydik. Nur taralmattı. Taralmıyorsun. Vakleri taralmattı de şun nur. Hocam, ne muhakkak kıyı? Maş kiçere kılayım. Ha, böyledi. Tohten gelin. Bunca şirin hitke battı sizden. Aa, kimlerimi bir lüks kapsulası yuvaman değil. Çünkü şirin hitke battı. Wow. O zaman metodum ha, oldun sasıp yürerdiyiz. Şimdi şunu da yuvin kimleri Zuhal. İlacı bozsa şu kapsulada çoğmelin. Çıkacağım de, sasıma gelme. Yo, sasırmadım. Hoşum can aka. Sarpo kiyamış. Hay kelin, kiyining. Sarpo siluetga borib kelamiz. Voy, oyjon, Rostammi? Ishlamang, sizga emas. O'zingizga sarpo olamiz. Siz maniken bo'lib berasiz. Mani sarpomni bozordan arzon materialga qilgan. Bu xonimchaga siluetdanmish. Toshkentda shundoq sarpo siluet do'koni o'zi bor ekan, biz bilmay yurgan ekanmiz, qarang. Oyjon, yarashibdimi? Vay! Rosta yarashsa kerak-a o'zingizga. Hay, o'zim bir kerak. Alishtiring. Oyjon, qani? Rangimga tushdimi? Yo'q. Sizning rangingizga beo'xshovdi, kelin. Lekin o'zingiz oppoqqina ja yarashadi-de. Keyingisini kiying. Oyjon! Yo'l xazar.
O'siniz buni kiysa, yonib ketsa kerak. Oyjon, zo'ra? Ha, yaxshi. Hay qizim, sizda bunda chegirma bormi? Albatta, bizda 10-11, 12 dekabr kunlari do'konimizda 50% chegirma bo'lyapti. Va bu kupon sizga sovg'a. Yanvar oyida ikkita ko'ynagimizdan bittasi 50% chegirma bo'ladi. Vau. Qanday yaxshi. Hay o'zim o'rgilisilardan. Bering unda narsalar. Voy, bismillah. Oyjon, mana shu o'zimga rassa yoqib qoldi-de. Menga ham hatto bitta dona olib bering. Ey, jasuqsiz-de kelin. O'zi pulim kam. Jekigiz kelayotgan bo'lsa, ana eting. Otangiz jonbaydan boshqatdan to'y qilib bersin. Sabrli. Bu o'sinchim hali kemasdan Oyjonni qo'liga olibdi-ku. Jonbaydining qizi ham ana oiladan emas. Hali kevagi g'ajima. Putinni qizi. Amazing. Kiman tegmoqchi bo'lgan bola qanaqa bo'lishi kerak? Toshkentda yashagan bo'lishi kerak, boy bo'lishi kerak, shaharni qoq markazida uyi bo'lishi kerak, ikkitadan uchtadan mashinasi bo'lishi kerak. Menga nimaki etsam o'shani olib berishi kerak. Voy, unaqa er bo'lsa o'zim ham tev olardim, bolam. Voy, sani bu gapingdan keyin er oladimi ya? Voy, hozirgi qizlarga hayronman, tovba. Ertalidi-ya. Talablaring boshingdan qolsin. Hozir bitta erkakka 8 ta qiz to'g'ri kelyapti. Er chiqqaniga shukur qilib deyib ketaver. Tovba, bizda er tanlash ham bilmaymiz. Uydilarimiz tezan shunga tushsa, hopti tev keturgan ekanmiz. Uy joy, mashina, pul odamni baxtli qilganda qo'shnim Shahlo 40 ga kirmasdan o'lib ketmasdi. Voy qizlarim, undoq bo'lsin, bundoq bo'lsin deb er so'ramasdan insofli, iymonli erkak bo'lsin deb so'ramaysanlarmi ya? Ey, sallay meni odo qildilar. Hopti, hamming baxtli bo'l. Sevar, qalaysan jonkam? Yaxshilab olding? Bo'ldimi, arazingdan tushdingmi? Nargi nomerimni cho'rniga tiqib qo'yibsan. Olib qo'y cho'rningdan. Bo'ldi, narazi yurmagin. Sana sevgilimdan rashq qilib suv ko'raman de jonim. Bilasan, sana qattiq sevaman. Sevara degan ismini eshitsam, mana shu yuraklarim dukullab ketadi de boru. Onasi nemsin shu ishqingda odamni kompot qilib qo'ydingmi? Kechasi ko'zga uyqu kelmayapti desan o'yla. Tachna nimadir qilib qo'ygansan de boru mani. Bo'pti, mana qara, nima yeging kelyapti, et. Uyingga dastavka qo'raman jonkam. Qarochi hozir ishga ketaman de Sevar. Ishdan chiqib oldinga o'taman. Tayyorlanib tur. Taka chakki joyga boraman sana. Sevaman jonim. Shahnoz, qalaysan jonkam? Tinchmisan, nima gap? Qarochi lamatsa qilish yig'ishtirganda, bilasanmi, maydalashni yoqtirmayman. Sevasan-u meni jonkam? Ne tamomisan? Ko'zlaring chiroyli deb bilasanmi o'zingni? Yo, men tushunmayman-da. Qachongacha bekitmoqchisan meni sevishingni? Qo'rqma, Luboyga javob. Men turmayman yoningda. Xolasang, Adem bilan gaplashaman. Sevgisi uchun kurashadigan shohruxxon bo'lib ketaman boru. Ishqingda odamni kompot qilib qo'ydingmi, Shahnoz? Takoy lo'qki yuzingdan uf borardim. Jonim bilasan de jonim. Ana sepa degan priyatni atirgan odamni bor, mast qilib qo'yadi-da boru. Qo'rqma, qarochi, men borman yoningda. Nima yeging kelyapti, qatga borging kelyapti, et menga xo'pmi? Lubboy narsa yeyibsan de jonim. O'zingni ehtiyot qil, kasal bo'lib qolmagin. Sen menga hali ko'p keraksan. Sevaman seni. Jonkam.